Hormanglar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Anchadan beri ko'rinmay qoldi ishimiz. Вообще rostdan ko'p успеть qilolmayapmiz. Oynani qaranglar. Сплошной zinada. И qaranglar. Bu nima? 12 voltli diod. Lekin buni nima desa bo'ladi? Hozir bir narsa sizlarga ko'rsatib bermasam tilojizda, to'g'risi. Mana buni qarang, mana buni qaranglar. Yon berishini qaranglar. Voy. Maza qilib yuboradi odamda shunaqa joylariga. Mana buni qarang, ketishini qarang, ketishini. Akalar, opalar, singillar, hammani uyga qilsa bo'ladi. Faqat ozgina расход li joylari bor. Lekin tavsiya beraman. Yaxshi narsa. Mana buni qaranglar. Уже orqadan o'chib chiqdi narigisi. И bu ketyapti, qarang, oynadan до конца, до конца. Mana ketishini qaranglar. Qaranglar hozir mana. Ну, millisekund yetadi. Ketdi mana. Ha, qaranglar. Qalay? Zo'rmi? Yoqqan bo'lsa like, kommentariyaga o'zinglar fikringlarni bildiringlar. Ну, har bitta laykinglardan, kommentariyalardan biz ko'rib energiya olamiz. Biz xursand bo'lamiz, boringlarga shukur.